Coral Detox Plus bir oylik kurs hisoblanadi. Bu programma organizmdagi yillik shlak, toksin, bakteriya, zamburug'larni yuvib, surunkali kasalliklarni davolashga yordam beradi. Tarkibida Coralmine minerali mavjud. Coralmine mineral 70 xil mineraldan tashkil topgan, organizmga ishqoriy muhit beradigan mineral hisoblanadi. Letizin bu jigarimiz ovqati. Jigar yillab bizni organizmdagi viruslarni, toksinlarni filtr qilish hisobiga o'zi zaharlanib boradi va lecitin aynan jigarni tozalaydigan, hujayrani membranasini mustahkamlashga yordam beradigan bioaktiv добавка hisoblanadi. Coral Alfa Alfa bizni ichagimizni kirliligini yuvib beradigan, ya'ni tabiiy sorbent hisoblanadi. Yuragimiz, qon tomirlar sistemasini, immunitetini ko'tarib beradi. Kimda qon bosimi baland, kimda qon bosimi past, bularni hammasiga yordam beradigan bioaktiv добавка. Assimilyator bu tabiiy ferment, oshqozon ichak traktini immunitetini ko'tarishga va hazm jarayonini tabiiy qo'llashga yordam beradi. H500 bu tabiiy kofe, kola, fanta, gazli ichimliklarni o'rnini bosadigan tabiiy energetik, ya'ni antioksidant hisoblanadi. Bu sizga kuch quvvat energiya beradi. Pentakan bu organizmdagi barcha kapillyarlarda qon aylanish doirasini yaxshilab beradi. Bu tabiiy elektrolit, kaliy, natriy, yuragimiz quvvati hisoblanadi. Bu bioaktiv добавка larni kompleks qo'llash natijasida siz ichagingiz, qon sistema, buyrak, jigar sistemada, organizmdagi hamma yig'ilgan shlak, toksin, bakteriyadan qutulasiz va yillik kasalligingizni davolashga muvaffaq bo'lasiz. Doim sog' bo'ling.